Chiqarish, mana bu yerda pichoqlar tayyorlanadi, aka. Pichoq tayyorlanadi. Ha, заводской меховик ligi ham bor, yengil меховик ham bor. Mana bu tomonda qozonlarini tayyorlanishyapti, aka. Aha. Chiqarasiz. Aha, o'zimiz chiqaramiz, o'shaning uchun narxi, xudo xohlasa, arzon, aka. O'zimizda ishlab chiqarish bo'ladi, aka. Bu yerda, aka, o hampalarni tayyorlanadi, aka. Zo'r. Xo'p, endi, aka. Xo'p, bu yerda o'zimizni o'sha plazma stanogimiz bor, aka. O'zimizda, masalan, Zo'r ekanda. Ha, o'zimizda mana bu kesilgan jarayonini qarang, mana. Mana, aka. Yangi materialdan qilinadi, aka, mana. Ko'rdingizmi? O'cha arzon. Shuning uchun arzon, aka. O'zimizda ishlab chiqarish, aka. Sepiladigan joy. Albatta, ag'da краска si sepiladi, aka. Akalar, men sizlarga shu birinchi xod 30 ga o'tib topdim. Chunki bu yerda o'zlari ishlab chiqarsa, hamma narsani o'zlari ishlab chiqarsa, mana olmanglar ustalar. Ustalar o'zlari ishlab chiqarishar ekan. Hozir bunda narxi chiroyli qilib, ha? Albatta, aka. Amazonga Chiroyli qilib, xalq xudo xohlasa, rozi chiroyli qilgan qilib qilib beramiz, aka, xudo xohlasa. Foydali video ham qilamiz, chiroyli qilib. Ha? Albatta, aka, kelishdik. Kelishdikmi? Kelishdik. Yo'q. Hozir sizlarga qanaqa motor ishlatiladi, motori garantiya beriladimi, tishlari, bularga nima narsani qiynalmasdan chiqara oladi, shu to'g'risida layk bitta bosib turinglar. Aka ukamiz shunchalik mehnat qilib chiqarib sizlarga yetkazib berishyapti. Agar bular bo'lmaganda, biz qimmatga Xitoydan hozir дробил sotib olgan bo'lardik. Albatta, Xitoydan o'sha olib sotilardi. Hozir Xitoydan endi olib o'zimizdan sotiladi. Ishlab chiqarilyapti, shuning uchun narxlar arzon, aka. O'zimizni brend, Olov milliy brend, o'zimizni поддержка qilib, layk bosib, layk tekin narsa, akalar, bitta layk bosib qo'yinglar, o'zimizni поддержка. Xo'p, Omadjon aka, bu дробилка larga qanday motor ishlatiladi? Xo'p, aka, hozir bo'lmasa bir qator полный ma'lumotlarni beramiz. Foydali video qilib beramiz hozir, aka. Xo'p, birinchi o'rinda, aka, aytib o'tib ketaylik. Boshida 1 million 200 ming so'm deyildi. Ashunisini aytib o'tib ketaylik. Ayting, shunisi. Ha, eng qiziqarli joyi shu. 1 million 200 lik дробилка qani deyishadi. 1 million 200 ligi faqatgina don mahsulotini o'ziga, o'sha kichkina, o'sha nima desa bo'ladi, to'g'iga yo bo'lmasa kaptar qushlarga don mahsulotlari chiqaradigan. Buni buni. Aha, shunday, aka. 1 million 200 ming so'm, 100 dollarda, aka. Faqat don mahsulotlari. Faqat don mahsulotlariga, makka, bug'doy, keyin so'tali makka ham bemalol ketaveradi. So'ta ham chiqaraveradi. Ha, so'ta ham chiqaraveradi, Ha, aka. demak, so'tabdi, faqat tovuq emas, qo'y boqadiganlarga ham. Albatta, qo'y boqsa ham Qo'y bo'ladi, boqsa ham. Chiqarsa bo'laveradi. Qo'yga ham yarma qilib beriladi. Yorma qilib beradi. Где-то soatiga, aka, 50 kilo, 60 kilo bemalol chiqarsa Bir bo'laveradi. qop Ha. bemalol chiqaraveradi. Chiqarsa bo'laveradi. Lekin kichkina o'sha 220 ga ishlaydigan mini apparat. Yengilgina ketaveradi. Yengilgina ko'tarib olib ketaveradi, aka. Yaxshi. Xo'p, endi bu katta выпуска lardan universal eng ходовой apparatlarimizdan ko'rsatsak, eng ходовой, eng номер один. Ishonchli, Ishonchli, sifati, eng qizig'i garantiyasi. Garantiyali. Ha, garantiyali. Endi shu joyga garantiyali, chunki o'zlari ishlab chiqib, o'zlari zavodku garantiya berishadi. Shunday. Chunki Qilyapti. bitta olib kelganda sifatiga ham bitta e'tibor beramiz. Mana yerda ham qayrilgan, pastga tushadigan bo'lgan, ha. Ha, to'g'riga otmaydi, o'sha pastga anaqa qiladi. G'ildiraklar bilan chiqib. Albatta. Zo'r. Keyin, aka, o'zida bitta tortaylikmi shuni sal bunaqa. Masofadan masofaga bemalol yetilib yursa. O'zida havo to'sqichlar bu betga boru. Juda ko'pchilik aytyapti, betga chang Betga uryapti boradi. Deyapti. Mana, havo to'sqich qo'yilgan, mana. Vakuum. Vakuum. Betga chang urmaydi. Faqat tortadi. Sifati Tortadi. ham lekin zo'r. Sifati ham нормальный. O'zlarida kesadigan lazer xizmati bor ekan. Albatta. Hampalar kattalashgan variant. 54 ga 54. Ha, chiqishlari ham kattalashgan varianti. O'zida keyin qo'shimcha avtomat зажиг ham bor, aka. Ha, bitta ko'rsating-da. Mana. O'chirib yoqqani, ha, o'zi tashlaydi. Keyin o'zida o'sha включатор i ham bor, bemalol u ham tashlaydi, aka. Qaysi biri tez tashlaydi, aka? Birinchi o'rinda motorniki tashlaydi, Tashlaydi, keyin keyin u tashlaydi, aka. ikki tomon, ikki hissa ikkita qilingan. Albatta. Zo'r. Ular ham. Xoh to'rtburchak variantidan, xoh yumalaqli variantidan заказ qilasiz. Puli bir xil. Ha. Puli bir xil. Puli bir xil. Keyingi motorimizchi? Xo'p, endi, aka, eng zo'r variantlardan buni, xo'p, endi buni aytib o'tib ketish esdan chiqdi. Alyumin отмотка li. Alyumin bu. Ha, pastki alyumin. Endi 6,5 kilovatli, kilogramm og'ir original motorlarimiz bor. Xo'p, bu misli varianti, bu alyuminli variant, aka. 6,5 kilo. Bu mis. Endi bu mis varianti, mis varianti, aka. 21 kilo, 22 kilo varianti ham bor, kilogrammi. Bu 25 kiloli variantidan. Bu 25 kilo chiqadi. Ha, 25 kiloli variantidan. Og'ir variantidan original motor. Ha. Ariol firma yaxshi o'zi. Agarda mana shuni arzonroq varianti desa, arzonroq varianti ham bor. Где-то 300 ming, 400 ming farq boraveradi. Farq qiladi. Ha. Hozir keyin buni alyuminligi 6,5 da alyuminligi mana kilogramm aka. 24 kilogramm. Bitta olib kelingda. 24 kilogramm yozgan ekan. Original. Sof chiqadi og'irligi. Ha, xudo xohlasa o'sha Xitoydan kelayotgan motorlar aka. Lekin ikkalasi ham berilgan kilovatt ishni bajarmaydi. Nimaga desangiz, 220 ga ishlaydigan oddiy fazaga ishlaydi. Mana. 120 ga ishlaydi. Ha. Xo'p, kilogrammi og'ir o'sha yaxshi motorlarimiz aka. Bularga qanaqa tish qo'yib beramiz endi? Xo'p, bularga aka mana заводской маховик mana mana Nechta pichoq? 24 ta pichoqli bo'ladi. Двойной ekan. Двойной, ikki qavatli terilgan. Kuydirilgan. Ha. Bitta yaqinroq ko'rsatib qo'yaylik mana shuni. Mana qo'lim bilan teng bo'lib turibdi mana. Mana. Yo'q, yo'q. Ikki qavatli terilgan молотой lari bor, 24 talik og'ir заводской маховик dan aka. Xo'p, bu pichog'imizni mana shu ikkalasiga qo'yamiz. Mana shu ikkoviga. Ha, mana shu ikkalasiga, alyuminli variantiga, misli variantiga aka. Qo'yiladi. Lekin buning pastiga qo'yib berilmaydi. Yo'q, unga endi motorda ham hisobini olish kerak. Og'irlik, masalan, u motorga ham нагрузка tushmasligi kerakda. O'shani hisobini olib, pichoqlarini ham ozligi, ko'pligini qo'yamiz. Endi masalan, bir xilgilar pichog'ini ham ko'paytirib yuboryapti, ozaytirib yuboryapti ham. Endi o'sha motorda hisobini olib qo'yiladi. Lekin klient masalan buncha desa, buncha qo'yib beraveramiz. Bizni hisobimiz, ha, xohishiga qarab. Bizni hisobimiz olganimiz o'sha motor qizimagan holatda, mana shunaqa holatda qo'yganmiz. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, alyuminli varianti 2,5 million so'm, misli varianti 2 million 700 ming so'm. O'sha original motorlar. 100 mingdan tushib bergan bo'lasizmi? 100 mingdan tushib beradigan bo'lsak, o'sha xayoldan ko'taribdi, 100 ming so'm скидка miz bor. 24 ga 26. 26. 22 million 600 ming so'mga baraka topgan sizlar. 26 2 million 600 ming so'mga 2 million 400 ming so'm. 2 million 400 ming so'm. Alyuminligi bo'ladi. Alyuminli variant aka. Yaxshi. Xo'p. Endi xo'p, yana bir xil motorimiz bor. Shuni mana shuni bitta ko'rsatib o'tib ketaylikda hozir mana bu yerda mana. Bu ham yangi motor mana. Bu ham nomi qanaqa? Mana bitta ko'rsatib o'taylikda mana. Samara. Samara. Mana. Bu ham yaxshi, Aha. eng sifatli motor aka. Yaxshi. Bu ham yangi, o'sha bu ham alyumin. Bu oldin bundan ham qo'yganmiz, hozir ham masalan qo'yamiz. Original motor bu ham. Original. Ha, bu ham o'sha sifatli Samara motor. Ha, buni narxi aka arzonroq qilib chiqarib beramiz. Bu ham 6,5 kilovatlik. Buni narxi aka 2 million 200 ming so'm qo'yib beramiz. 2 million 200 ming so'm. Ha. Bu arzonroq, masalan, bizga ham arzonroq keladi bu motor. Ha, o'shaning uchun biz ham arzonroq so'm. Buni 2 million 200 ming so'm qo'yib beramiz. Bu ham 6,5 kilovatlik arzonroq variantidan. Xoh маховик deyilsin, xoh лист li deyilsin, qo'yib beraveramiz. Agarda маховик bo'lsa o'sha 2 million 200 ming so'm, лист li bo'ladigan bo'lsa 2 million 100 ming so'm ham chiqaveradi. Aylanib qoladi. Ha, aylanib qoladi. Lekin ani специальный original motorlarimiz aka qimmatroq chiqadi. Ha, endi mana shuni misli varianti bor. Misli varianti 2 million 300 ming so'm chiqaveradi. Nimaga desangiz, juda ko'pchilik so'rayapti. Masalan, "Ha, sizda qimmat ekan, arzon ekan, qimmat ekan, arzon ekan." Motorga qarab, kilovatiga qarab, motorni kilogrammlariga qarab pullari o'zgarib ketaveradi. O'zgarib ketadi. Ha. Arzoni 1 million 700 ming so'mgacha bor. Buni 3 kilovatligi bor, 1 million 700 ming so'm chiqadi.